Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Bizani kuzatib turgan qadrli obunachilar. Navbatdagi ishimiz Namangan shahar Unqayt qishlog'ida bo'ldi. Zinamiz juda ham chiroyli bo'ldi, albatta uy egalariga yoqdi. Bu zinamizni bundan 10 kun oldin, 10 kun bir hafta oldin beton quyish jarayonini, apalubka qilinish jarayonlarini YouTube'ga qo'ygan edik. Va nihoyat bu zinamiz quridi, apalubkasini yechildi. Yechilgandan keyin sizlarga qo'ldan kelgancha video qilib batafsil tushuntirib berishga harakat qilamiz. Zinamizni tashqi oldi yondan ko'rinish qismi bu. Shu chiqish zinasi bo'lgan. Tepada 2 kvadrat manelti bo'lgan. Buni ko'rishingiz mumkin. Zinani. Xo'p, sizlarga zinamizni qisqacha razmerlar bilan tushuntirib o'tadigan bo'lsam, zinamiz 2.40 balandligi, 16 ta stupenka tushgan. Stupenkalarimiz tikkaligi 15 dan bo'lgan, oyoq qo'ylari 30 dan bo'ldi. Uchtadan aylanasi bor. Tagi tekis bo'lgan zinamizni. Shu zinani tagini zinali qilib qilsa ham bo'ladi edi, tagi tekis qilib qilsa ham bo'ladi. Buni tagini tekis qilib berdik. Biz uy egalarini fikrlarini va talablariga qarab zina tayyorlab beramiz. Zinamizning tepadan ko'rinishi. Bizani kuzatib borishda davom etinglar. Kimga shunaqa zinalar xizmati va bundan boshqa fasondagi zinalar xizmati kerak bo'lsa, opisaniyada telefon nomerimizni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Barchalarga kattakon rahmat.